Amal bo'lmaganda turmushni to'g'ri shaklda oxirlashtirishning yo'lini o'rganish muhim. Taloq haqida savodga ega bo'lmay turib turmush qurganlik uchun tushtumtut baxtli turmushi qo'ldan chiqib ketgan ahvollar. Sizlar qabul qilinmagan shu kamchilik, shu nuqson balanglarga yetimlik tamg'asini besishga arzimdi. Biz ilgirki 10 qism darsimizda turmushning muhimligi, to'y qilishdan burun va loyiq tanlashda diqqat qilishga tegishli ishlar qatorliq inoq oila uchun muhim bo'lgan bir qancha temalarga to'xtalgan edik. Yoshlarning turmushdagi mas'uliyatlarini va inoq oila uchun zarur bo'lgan bilimlarni o'rganishi muhim bo'lgandek, amal bo'lmaganda turmushni to'g'ri shaklda oxirlashtirishning yo'lini o'rganishi muhim. Chunki doktorlikni o'rgangan kishi a'zolarni saqaytishni o'rganish bilan birga, amal bo'lmaganda a'zolarni kesishni ham bilishi kerak. Chunki saqaytish mumkin bo'lmagan a'zoni texmi cho'ng ziyonning oldini olish uchun kesib o'tish, uni davolash va texmi cho'ng ziyonning oldini olganlik bo'ladi. Shuning uchun taloq, ya'ni ajrish masalasi bir musulmon yoshga nisbatan nihoyat muhim va nozik masala. Jamiyatimizda nurg'ulg'an yoshlar taloq haqida savodga ega bo'lmaganligi uchun, shundaqla taloq haqida savodga ega bo'lmay turib turmush qurganligi uchun o'zi diqqat qilmay, hatto taloq bo'lganligini bilmasdan tushtumtut baxtli turmushi qo'ldan chiqib ketgan ahvollar bor. Shundaqla buguni to'y qilib, aytsa ayolni taloq qilib o'tgan ahvollar bor. Shunga biz bugungi oxirgi darsimizda yoshlar uchun muhim va nozik masala bo'lgan taloq haqida to'xtalamiz. Alloh taolo taloqni faqat amal bo'lmaganda oilani to'xtatish va yoki oxirlashtirish uchun eng oxirgi tanlash sifatida biz uchun yo'l qo'ygan. Nima uchun biz uchun? Chunki taloq Alloh taologa eng yomon ko'riladigan ish. Bizni demasa, bizning manfaatimizni demasa, Alloh taolo bunday yomon ishni asla yo'l qo'ymaydi. Shuning uchun payg'ambarimiz Muhammad alayhisalom hadisda abghadul halal ilallohi at-taloq. Halal ishlardan, ya'ni bizga yo'l qo'ygan ishlardan Allohga eng yomon ko'rildigini taloq deydi. Yomon ko'rib turib, nima uchun yo'l qo'ydi? Amal bo'lmaganda eng oxirgi tanlash sifatida bizga zulm bo'lib qolmasligi uchun bu ishni taqamay, taloqdan iborat bu eng oxirgi tanlashni biz uchun yo'l qo'ydi. Aksi taloq shayton eng xursand bo'lgan ish. Payg'ambar alayhisalom hadisda shayton taxtini suning ustiga qo'ydi va qo'shilarining hammasini insonlarni ozdirish uchun avatadi. Kishilarni eng ko'p ozdiralgani iblisga eng yaqin bo'ladi. Shaytonning qo'shilari iblisga kelib, men palani mundaq ozdirdim, undaq gunoh ishlatgizdim, haroq ishgizdim, zina qilg'izdim deb shundaq ozdirgan ishlarning hammasini aytsa, iblis uningdan rozi olmaydi, xushal olmaydi. Ammo birisi kelib, men palon oilani vayron qildim, palonni ayoldan ayirib etdim, taloq qildirib etdim desa, shayton uni darhol qashig'iga chaqirib, "Ni'ma anta, sen eng yaxshi" deb uni maqtaydi. Demak, oilaning vayron bo'lishi, erning ayolni taloq qilishi va yoki ayolning eridan taloq talab qilishi shaytonni eng xursand qiladigan, Alloh taoloni eng g'azablantiradigan ishlarning birisi. Shunga oddiy ishlar tufayli yo'ldishidan taloq so'ragan ayollar jannatning purqini puryanmaydi. Payg'ambar alayhisalom hadisda qandaq bir ayol eridan yomonlik ko'rmasdan, ya'ni eri uningga zulm qilmasa-mu, hech qandaq sababsiz yoki oddiy sabablar tufayli eridan taloq talab qilsa, uningga jannatning purqi harom bo'ladi deydi. Jannat xushfuroq gullarga to'lgan ekan. Shuning uchun jannatning purqi necha ming kilometr, necha ming milgacha qonqib turadi ekan. Sababsiz eridan taloq so'ragan ayol mana shundaq jannatga kirish emas, jannatga yiqilisholmaydi ekan. Agar u ayolning eridan sababsiz, ya'ni yomonlik ko'rmasdan taloq so'rashidan boshqa hech qanday gunohi bo'lmasa, shundaqla nurg'ulg'an ibodatlarni, nurg'ulg'an katta ishlarni qilayotgan, savobli ishlarni qilgan ayol bo'lgan taqdirdami, u ayol jannatga kirgan taqdirdami, jannatning xushfuroq hidini purashdan mahrum bo'ladi ekan. Ya'ni boshqa amallari u ayolni jannatga kirgizgan taqdirdami, jannatning purqini puraya olmaydi ekan. Demak, taloq er ayol uchun mana shuningdek xatarlik ish. Shuning uchun to'y qilmoqchi bo'lgan o'g'il qizlar to'ydan burun buni obdan bilish kerak. Shundaqla taloqning chaqchiqi yo'q, taloqning rasmi ras, chaqchiqi ras. Payg'ambar alayhisalom hadisda "Salasun jidduhunna jiddun va hazluhunna jiddun." 3 ish bor. Uning chaqchiqimi rast, resmi rast. Ya'ni uni chaqchaq qilib desimi rast bo'ladi deydi. Uning birisi bo'lsa at-taloq, taloq deydi. Ya'ni bir odam ayoliga chaqchaq qilib, o'ynashib yoki ayolni qo'rqitish yuzidan va yoki uning omroqlik qilib ketib taloq degan bo'lsa, yoki suzangni ol degan bo'lsa, uning ayoli taloq bo'lib ketadi. Ya'ni yot bir ayolga o'zgaraydi, uningga harom bo'ladi. Faqat shu bir ig'iz gap bilan ayol yot odamga aylandi, to'g'ri. Faqat shu bir ig'iz gap bilan harom halolga, halol haromga o'zgaraydi. Chunki ayolni ag'a vaqtidami bir ig'iz gap bilan olasiz. Ya'ni oldin degan gap bilan olasiz. Uning ajriga vaqtidami taloq yoki suzangni ol degan mushu gap bilan ayrilasiz. Islomda bir ig'iz gapning kuchi nihoyat yuqori. Bir odam bir ig'iz gap bilan islomga kiradi, bir ig'iz gap bilan islomdan chiqadi. Shuning uchun to'y qilmoqchi bo'lgan yoshlar to'y qilishdan ilgari taloq
degan bu so'zni xiyolidan chiqarib o'tish kerak, zehnidan yo'qotib o'tish kerak. Chunki bu so'z shu darajada xatarlik so'zki, chaqchaq qilib yoki og'izdan chiqib ketib deb salgan bo'lsa-mu, baxtli turmushi qo'ldan chiqib ketadi. Ya'ni oilasi buziladi. Nima uchun islom oilaning inoqligiga shuncha ahamiyat berib turib, bir og'iz so'z bilan oilani buzadigan bu xil tuzum yo'l qo'ydi? Chunki islom dini ayolning izzat obro'yiga, tuyg'usiga shu darajada hurmat qiladi-ki, men sendan ajrashdim yoki taloq yoki suzangni ol deganga o'xshagan ayolning ko'ngliga, ayolning muhabbatiga, ayolning oilasiga bo'lgan sadoqatiga daz keltiradigan har qanday bir so'zni nihoyat xatarlik, ig'ir hisoblaydi. Shuning uchun taloq va shuning o'xshaydigan so'zlarni oilada qilish islomda oilani buzib o'tadigan ishlarning birisi. Shunga garchi oilani buzishga yetmasa-mu, ya'ni taloq degan hukmga tushmasa-mu, ayolning oilasiga bo'lgan sadoqatini, mehr muhabbatini suslashtiradigan yoki sundiradigan har qanday bir so'zdan er kishi yiroq turishi kerak. Taloq ayol oilasini saqlab qolish uchun bir qancha qatim tirishib, qo'lidan keladigan ishlarning hammasini qilgandan keyin, yana birga yashashdan faqat umidi bo'lmaganda, cho'nglarga maslahat solgandan keyin ularning maslahati bilan eng oxir qatim qaror qiladigan ish. Bu xuddi doktorlar uchun faqat amal bo'lmaganda, texmi cho'ng ziyonning oldini olish uchun bemorning putini yoki qo'lini kesishga o'xshaydi. Doktorlar odatda bir bemorning qo'lini kesmasak bo'lmaydi ekan yoki putni kesmasak bo'lmaydi ekan deb o'zi qaror qilib bo'lgandan keyinmi, uning qo'lini yoki putni kesish ilgari o'zidan boshqa doktorlarga va yoki o'zining ustundagi doktorlarga maslahat soladi. Ularmi zodi bu bemorning qo'lini yoki putni kesmasak bo'lmaydi ekan, boshqa yerga kasal taraydi ekan, uning joni saqlayolmaydi ekanmiz degan maslahatni bergandan keyin oxir qatim uning putni yoki qo'lini kesadi. Taloq dal shunga o'xshaydi. Men buni bilan bir uyda yashayolmaydi ekanman, men buni taloq qilay, men bundan ajrashay deb o'zimiz qaror qilib bo'lgandan keyinmi cho'nglardan, o'zimizning ko'proq ish bildiganlardan maslahat olamiz. Ularmi zodi bu xotin bilan bo'lisholmaydi ekansa va yoki bu er bilan birga yashamaydi ekansa deb maslahatni berib bo'lgandan keyin uningdan keyin qaror qilamiz. Shunga o'g'illar taloq qilishni ilgari chuqur boshqalarga maslahat berish kerak. Chunki kesgan putni asli keltirguli bo'lmaganda taloq qilgandan keyin er ayol bir yerga kelolmaydi. Hatto birisi-birini qo'lini tutolmaydi. Harom bo'ladi. Chunki u yot bir odamga aylanadi. Agar ularning orasida bola, ya'ni farzand bo'lib qolsa, er ayolning ajrisi farzandlarning qalbiga o'chmas yarni qoldiradi. Shundaqla farzandlarga yetim degan tamg'uni qo'yadi. Bu yara, bu tamg'a bolaning o'qish hayotiga va keyingi ish hayotiga, hatto keyingi turmush hayotigachilik ajoyib asoratlarni elib keladi. Ota-onasidan kichik ayrilgan, ya'ni ota-onasi ajrashib ketgan bola mehriga tuyulmay cho'ng bo'ladi. Mehriga tuyulmagan bola keyin to'y qilsa-mu, o'g'il bo'lsa ayoliga mehr bermaydi, qiz bo'lsa eriga mehr bermaydi. Ya'ni ularning turmushimi dishvarachilik, o'g'ilsizlik ichida o'tadi. Shuning uchun er ayol ajrashgan vaqtida buning eng cho'ng qurboni begunoh bolalar bo'ladi. Shuning uchun ajrashmoqchi bo'lgan yoki ajrashishni o'ylashgan, taloq qilishni o'ylashgan, eridan taloq talab qilishni o'ylashgan ayollar oldi bilan balanglarning ko'z yoshi qaranglar. Sizlar qabul qilinmagan shu kamchilik, shu nuqson balanglarning istiqbolini qurbon qilishga arzimdi, balanglarga yetimlik tamg'asini besishga arzimdi. Bu haqda takrar o'ylang. Shundaqla ajrashishni niyat qilgan er yoki ayol, siz bu juftingizdan ma'lum ayib yoki nuqson tufayli ajrashishingiz mumkin. Lekin siz hayotda bir umr tanho o'talamsiz, to'y qilmay o'talamsiz. Keyin to'y qilgan juftingizda uningdan boshqa yoki uningdan cho'ngroq bir ayib nuqsonning bo'lmasligiga kafolatlik qila olamsiz. Esingizda bo'lsin, mayli o'g'il bo'ling yoki qiz bo'ling, ikkinchi qatim, birinchi qatimdek o'xshash saviyada birisi bilan to'y qila olmaysiz. Chunki siz bir qatim to'y qilib bo'lgan. Shuning uchun ajrashish degan bu ishni takrar o'ylang. Keyingi hayotingizni o'ylang. Kichik narasidi bolalaringizni yetim qilib, yana qanday baxtga erishmoqchi, yana qanday nuqsonsiz erga erishmoqchi, yana qanday nuqsonsiz ayolga erishmoqchi. Bu haqda tafsiliy o'ylang, takrar o'ylang. Dunyoda 100%lik er bo'lmagandek 100%lik ayol bo'lmaydi. Shundaqla 100%lik inoq oila bo'lmaydi. Oilada ba'zi surkilishlar bo'ladi. Uni yuqorida biz darslarda so'zlab o'tgan bir qancha usullar bilan hal qilishga tirishimiz. Hal qilolmaganlarimizga sabr qilamiz. U bizning dunyodagi imtihonimiz. Chunki dunyoda er ayol uchun imtihon, ayol er uchun imtihon. 100%lik hayot, 100%lik er, 100%lik ayol, 100% inoq oila abadiy hayotda hech qanday qiyinchilik bo'lmagan, hech qanday ko'ngilsizlik bo'lmagan jannatda bo'ladi. Shuning uchun dunyoda 100%lik baxtni, 100%lik inoq oilani, 100%lik erni yoki 100%lik ayolni izlamang.